Eng yaqin do'stlar ikki xil bo'ladi deyishadi-yu. Xuddi shu narsa bor narsa. Men yomonrog'i bo'lsam kerak deyman. Chunki do'stim meni maqtashni boshlab qolsa, unga yetadigani yo'q. Ammo men teskarisiman. Mana shu bitta qiz bilan tanishasiz, haligi qiz adashib, "Do'stingiz qanaqa bola?" deb so'rab qolsa, xudo berdi to'g'risini. Voy, men do'stim gapiryapsizmi? Mana shu bola. Turishini qarang, bu bolani hech kim bu bolani turishiga qarab ikkita bolasi bor demaydi. Bunaqa bolalarni qizil kitobga kiritish kerak. Eng xavfli jinoyatchi deb. U sog'lig'iga shunaqa e'tibor beradi, sog'lig'iga shunaqa. Yaqinda narkologiyada davolanib chiqdi. 3 yil oldin 1 so'm puli yo'q edi. Mana shu bola 3 yil o'zi harakat qildi, tirishdi. Mana hozir 30 million kredit bor. Yo'q, qo'rqmang, 30 million oylik to'lovdi, o'zi yana 12 yil birga to'laysizlar. Права ham oldi yaqinda фальшивка. Endi kim endi mashinada ikkita odamni bosib ketgandan keyin bunga haqiqiy права beradi? Тем более o'g'irlikdan qochayotgan bo'lgan. Bo'ldi, haligi qiz rozi bo'ladi. O'limiga rozi bo'ladi. Boshqa narsaga bilmadim. Unga tek qo'ysangiz, u yaxshi. U misol mabodo 3 ta odamni o'ldirib sudlanayotgan bo'lsam, u sudim bo'lib qolsa, maksimum meni bir 3 minutga stol ko'tartirib beradi xolos. Shunaqa darajada yaxshi.